Bo'ldi, ketdik mana. Bo'ldi, tayyor. Oyoqlar cho'tki bo'ldi. Bugun men sizlarga bir kunlik hayotimni ko'rsatib bermoqchiman. Hozir lekin men uxlab qoldim, soat 12. Hali choy ichishga ham ulgurmadim, ishlarim juda ham ko'p. Aya bo'pti, men ketdim. Patimda cho'g'ilasan. Patim yaxshi turibdi. Yo'q. Endi ona bugun, ya bugun kakras sartoshga ham boramiz. Do'stlar, ketdik, choy ichishga. Bering choy ichmaganman. Do'stlar, ertalab ayam juda og'rim mechiradi, ketdik. Dorini ichib olamiz. Ertalab soat 5 da kirib kelganman uyga. O'shaning uchun bugun uxlab qoldim. Do'stlar, tingillayapti. Zapravkaga kirishimiz kerak. 92 polni. Hozir u yoqqa borib ana qilish kerak. Ay, ichkarida to'lanadi. Assalomu alaykum. Charchayapsizlar, tuzimsizlar? Paymidan ham to'lov qilsa bo'larmidi sizlarda? Balki kod. Mana. To'lov muvaffaqiyatli amalga oshirildi. Ovqatlanib olamiz. Men eng yaxshi ko'rgan joyim keldim hozir. Ketdik. Men soyi halimlarini yaxshi ko'raman. Hozir soyiga keldim men. Halim olib kelasiz, non olib kelasiz, kompot olib kelasiz, achchiq salat olib kelasiz. Pemiyli ishlaydi sizlarda? Ishlasa kerak. Men naqd olamanman deb. Hamma joyda bor pemi. Pizza da ham bor, sari bola pizza. Endi buni 2 minutda bo'lishim kerak, chunki bizni odam kutyapti. Mana meyvura endi. Sen ham o'zi kamerani o'chirishing kerak, o'cha. Soy, to'lov muvaffaqiyatli. Pulni to'lab oldik, endi ketamiz. Umida xonim klipiga suratga tushaman, o'shaning uchun hozir bir ikkita kerakli kiyimni olish kerak. 15 minut vaqtimiz bor. 15 minut ichida bitta yemi chiqib ketdi. Bular kiysamga qizlar xushdan ketib qoladi-yu. Xushdan ketgan yaxshimi? Xushdan ketib qolsa keyin men doktorga borishim kerak. Qaymi borasizmi? Bor. Davo olamiz. Mana klipga kerakli narsani olib oldim, endi ketdik, yo'l olamiz. Osh oldirgani keldim hozir. Hoy, mana do'stingni osotchi qilamiz-da, keyin klipga ketamiz. Nomginam Ali, kasbi ro'zim sartarosh. Uchon bilan dilimni san'at, o'zim sartarosh. Sartarosh. Mana soch tayyor bo'ldi, Diyorbek, rahmat. Biz endi syomkaga yo'l olamiz. Ketdik. Ustiga chiqiladi. Yiqilgan odam yutqizadi. Bitta Alisher aka deb. Yo'q. Endi bo'ldi. Men hozir Alisher Uzoq rekordini yangilamoqchiman. Diyorlik videoga oling. Xo'p. Yaxshi kelyapti. Yo'q, mana bunda turib turing. Yo'q, yo'q. Men yo'qiga turib beraman. Yo'q, menga nima dedi? Ketdi. Bir. Voy, voy. Hey. Hey. Voy, nima? Bismillahirrohmanirrohim. Voy! Atoyes ketdi. Ha, mana anaqa joy operatsiya bo'ldi. Mana ke. Ha. Oke, o'ladigan joy emasmi? Ha. Ha? Uzoq bo'lmaysiz. Mirzo bo'ldi. Qanaqa raqsda Svet, mamkta. Bu uy sizlar bilan gaplashar ekan. Alisa, zakroy shtori. Ko'rasizlar. Ko'rasizlar, hayot nima bo'lib ketdi, do'stlar. Alisa yopsin, yopin. Xotir ham kerak emas bu yerga. Складай зброю меч.
Qo'ysizlar mana, tuyumga tugadi. Hozir ko'cha juda ham sovuq. Lekin yomg'ir edi. Hozir asl ikkita narsa ko'rsam kerak. Ana, o'p. Xullas ham yo'q bo'ldi, dabdar bo'ldi. Endi mana bugun kunni ostiga ketamiz. Do'stlar, mana orada endi sariq bola pitsaga ham yetib keldim. Endi pitsa o'zimizga bo'lsa ham pul to'lib olamiz-da. Hozir shuna to'lab oling. Yo'mayapmiz. Qalay bo'yapti pitsalar? Zo'r ekan. Qanaqasiz? Bugun nechta ish qo'yardik do'stlar birgalikda. Xeh. Ah, bo'lmas uyga ketdik. Soat qaranglar. 2:36 minut o'tibdi. Uyga keldim. Hozir uxlayman, ertalabdan turish kerak. Qaranglar, bugun necha pul sarflab yubordim-da, necha pul qoldi mana. Payminni bugun ishlatdim, ko'rgan bo'lsanglar. 4800 so'm pul qoldi. Bugun juda ham ko'p ish bo'ldi va juda ham katta rasvot bo'ldi. Mana bir kunlik hayotimni ko'rdinglar, sizlarga bir kunlik hayotim bilan ulashdim. Sizlar yaxshi ko'raman, yaxshi dam olinglar.